yaqinda Afg'onistonni misli ko'rilmagan suv toshqinlari bosib ketdi. Bu hamda qurg'oqchilik iqlim o'zgarish oqibatidir. Birlashgan Millatlar tashkilotining hisobotiga ko'ra, afg'onistonliklar iqlim o'zgarishidan ko'proq zarar ko'rishadi. Hisobotda 4 ta sohada tavsiya berilgan. Odamlarda iqlim o'zgarishi sababli kelajakdagi tabiiy ofatlarga tayyorgarlik ko'rish, dehqonlar va tijorlarda iqlim o'zgarishiga chidamlilik ko'nikmalarini rivojlantirish, turar joylarni iqlimga bardosh beradigan hamda barqaror energiyaga ega bo'lishi va toshqinlardan himoya qilishda suv zaxiralari va atrof muhitni saqlashda yordam berilishi mumkin. Bu tadbirlarni amalga oshirishda xayriya tashkilotlari birgalikda ishlashlari kerak. Siz turar joyingizda toshqinlarga guvoh bo'lgansiz. Qanday chora ko'rdingiz? Fikr bildiring.